Assalomu alaykum. O'zbekistonda 2023 yilning 2-oyidan boshlab nimalar o'zgaradi? Adliya vazirligining 2023 yil 1-fevraldan boshlab nodavlat notijorat tashkilotiga asosan Adliya vazirligiga yangi tahrirdagi hisobot shakli kiritildi. Endilikda qiymati 100 million so'mgacha bo'lgan zargarlik buyumlarini bojxona deklaratsiyasini to'ldirmasdan olib chiqish mumkin. Ya'ni bu kimlarga mumkin? Rezident va norezident jismoniy shaxslarga qiymati 100 million so'mgacha bo'lgan tayyor zargarlik buyumlarini yo'lovchi bojxona deklaratsiyasini to'ldirmasdan 100 million so'm va undan ortiq bo'lgan qiymatdagi zargarlik buyumlarini yo'lovchi bojxona deklaratsiyasi asosida O'zbekiston bojxona hududidan tashqariga olib chiqishga ruxsat etiladi. Bundan tashqari, endilikda advokatlarga elektron advokatlik orderini berish yo'lga qo'yiladi. Bu qanday amalga oshiriladi? Hozir Bafurja bu haqida ma'lumot beraman. Advokatlik tuzilmalari tomonidan endilikda advokatlarga muayyan bir ishni amalga oshirish chog'ida beriladigan an'anaviy shakldagi order maqomiga teng bo'lgan maxsus QR kod qo'yilgan elektron advokatlik orderini berish yo'lga qo'yiladi. Mas'uliyati cheklangan jamiyatning ta'sis shartnomasi endilikda davlat ro'yxatidan o'tkazilishi bekor qilinadi. Prezident qaroriga asosan endilikda kichik va o'rta tadbirkorlik subyektlari palata a'zoligiga a'zolik va kirish badallaridan ozod etilgan holda tekin qabul qilinadi hamda palata a'zoligiga tegishli bo'lgan barcha qonun qoidalardan foydalanish huquqiga ega bo'ladi. Ammo palata tomonidan ko'rsatilishi mumkin bo'lgan pulli xizmatlar albatta bundan mustasno. Shuningdek, tadbirkorlik subyektlarini davlat ro'yxatidan o'tkazuvchi organ tomonidan davlat ro'yxatidan o'tgan tadbirkorlik to'g'risidagi ma'lumotlar, ya'ni ro'yxatlar a'zo sifatida ro'yxatga qo'yish uchun palataga elektron shaklda jo'natiladi.